Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarda kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Bugungi обзор imiz, bugun yangi tovarlarimiz kelgan, shularni короткий ko'rsatay. Bu kostyumchalarimiz kelgan, tugab qolgandi. Amora kelgan, zarchapon kelgan, zarchapon kelgan. Bu zarchaponlarimiz ham tugab qolgandi. Xo'sh, keyin yaxtaklarimiz kelgan mana. Yaxtakchalarimizni har xil variantdan kelgan. 50, 54, 54 ko'rsatay. Mana bu hozir moshina yaxtakchalarimiz kelgan. Mana po'sh degan. Mana shunday yaxtakchalar mana. Qani? Po'sh qani? Детский chalari ham kelgan. Детский chalarini ham ko'rsatib beraman. Har xil размер chasi bor. Mana bunaqa sifatidan bor. Yaqinroq ko'rsatay. Ha. Полосатый, chiroyli chiqqan yaxtakcha, yarimta astar. Yarimta astar. Issiq havoda yarimta astar. Estar bu yoqda, undan oldin ikkidan bilan. Marhamat, hurmatli mijozlar. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da. Keyin oq zarimiz ham, oq kasa urilgan tugaganda, bundan ham keldi. Marhamat. Kimga kerak bo'lsa, telefon nomerimiz описание da. Aloqaga chiqaverasizlar. Yana qolganlarni bitta-bitta история larda ko'rsatib boramiz. Светлана. Зеркало.